Hozir sizga bitta manzara ko'rsataman. Oldin shunaqasini ko'rganmisiz? Bitta ko'ring. Shu bo'limni o'ziga 200 ta planshet o'rnatilgan. Zamonaviy korxonalar ishchilarini shunaqa boshqaradi. Bu tizimni korxonangizga 15 ta foydalan yozib chiqqanmiz. Yarmini shu videoda, yarmini keyingi videoda tushuntirib beraman. Diqqat qiling. Ishlab chiqarish hajmi oshadi. Har bir ishchi o'zini ishini ko'rib turadi. Reja, KPI, unumdorlik 10% dan 30% gacha oshadi. Ish haqqi adolatli hisoblanadi. Kim qancha ish qilganini avtomatik ko'rib turadi. Qo'lda hisob-kitob qilishga hojat qolmaydi. O'z-o'zidan nizolar kamayadi. Mana dashborddan ko'rishning ham mumkin. Hozir mana 6 ta bandning o'rtasida bellashuv bo'lyapti. Shuni ko'rsatib turadi natijalar. Yashirin yo'qotishlar aniqlanadi. Bekor turib qolish yo'qoladi. Operatsiyani qaysi joyi ishlab chiqarishni sekinlashtirayotganini aniq ko'rsatib turadi. Buyurtmalar o'z vaqtida topshiriladi. Har bir buyurtmani real vaqt ko'rinishida ko'rib turasiz. Direktor istalgan joydan bugungi ishlab chiqarish, liniyadagi holat, ishchilarning samaradorligi, bugungi bajarilgan reja hammasi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lib turadi. Kuchli va sust ishchilarni aniqlash oson bo'ladi va yangi xodimlarni qanaqa ishlayotgani ko'rinib turadi. Agar siz ham bu tizimni korxonangizga joriy qilmoqchi bo'lsangiz, Asmo kompaniyasi sizga yordam beradi. Keyingi videolarimizda yana batafsil ma'lumot beramiz.